Videoni ko'rishni boshlagan kuzatuvchilarimiz uchun iltimos qilardim, videoni oxirigacha tomosha qilinglar. Chunki video davomida aytib o'tilgan ma'lumotlarda kommentariyada takror-takror savol qilib berishyapti. Iltimos, videoni oxirigacha tomosha qilib, tushunmagan joyingizga kommentariyada yozib qoldiring. Biz xudo xolasa keyingi videolarda sizga to'liqroq yana ma'lumotlar berib o'tishga harakat qilamiz. Vodiy Abzor xizmatida tomosha qilinglar. O'rnatilayotgan panellar o'z asosan rozetkaga 220 tok chiqarib bera oladimi? Shunaqa 5 kilovatli quyosh panelidan bitta odam o'rnatib, bundan 3 faza tok olmoqchi bo'lsa qanaqa shaklda bo'ladi? Osib bo'ladimi o'zi 3 faza tok olsa? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum Vodiy Abzor kanalining hurmatli obunachilari. Bugun biz yana quyosh panel o'rnatish jarayoniga yetib keldik. Biz hozir Namangan viloyatidamiz. Aziz obunachilar, o'tgan safargi videomizda ko'rdinglar, juda ko'p yangi savollar keldi. Shu savollarga javob beramiz. Ulardan eng asosiysi, quyosh panel 380 volt chiqarib bera oladimi? Va quyosh paneldan kelayotgan elektr toki rozetkaga 220 to'liq tok chiqarib bera oladimi? Shunaqa savollardan juda ko'p keldi. Videoda oxirigacha tomosha qilasizlar. Mingga yaqin savollardan eng asosiylarini saralab olganmiz. Shu savollarga qo'limizdan kelgancha ustakamiz bilan birgalikda javob berib o'tamiz. Aziz obunachilar, xudo xolasa mana 400 ming tadan oshdik. Sizlarda podeshkalar bilan birgalikda qo'llab-quvvatlab tursanglar, ushbu fevral oyiga 500 ming tadan ham o'tamiz. Shuning uchun hurmatli obunachilar, sizlarga yana ham foydali videoroliklar chiqarishimiz uchun o'ng tomonda qizil podpisatsiya tugmachasi bor. Shuni bitta bossangiz bizga obuna bo'lasiz va shunaqangi foydali videoroliklarimiz chiqqanda sizga birinchi bo'lib yetib boradi. Like tugmachasini bosing va kommentariyada o'z fikringizni yozib qoldiring. Keyingi videolarimiz nima haqida bo'lishini. Xudo xolasa quyosh panellardan keyin shamol generatorlari haqida ham videorolik tayyorlayapmiz. Podchek tursanglar, ushbu videoyimiz agar 20 mingtadan ko'p like yig'olsa, shamol generatorlari haqida videoyimiz ham joylanadi. Qara. Hurmatli obunachilar, biz endi savol javoblarni boshlaymiz. Ustakamiz bilan birgalikda bu yerga hozir to'ralar panel uji qo'yildi. Har tomonga to'ralar qo'yiladi. Endi hozirga bir 10-15 minut vaqt bor. Sizlar so'ragan savollarni hozir berib o'tamiz. Kim olamiz? Yaxshimisiz aka? Assalomu alaykum. Biz obunachilarga juda tanish bo'lib qoldik endi. Shunday. Eng ko'p so'ralgan savollarni beramiz. Birinchi o'zimga, shaxsan o'zimga ham chiqqan savollardan bittasi, hozir adashmasam bu joyga 5 kilovatli quyosh panel o'rnatilyapti, to'g'rimi? Mana biz yaqinda Toshkent shahrida 5 kilovatli qurilmalarimizni o'rnatganimiz haqida ma'lumot bergandik. Mana bugun Namangan viloyatiga yetib keldik va albatta mana bu yerda Namangan viloyatiga ham 5 kilovatlik quyosh elektr stansiyalarini o'rnatish jarayonini mana ko'rib turibsiz, boshlab yubordik. Mashallah. Bu gibrid varianti. Ham o'zida qoladi, ham sotsa bo'ladi. Ha, shunday. Kechqurunni ham, kunduzda ham tokdan foydalansa bo'ladi. Xo'p, endi asosiy savol. Hozir mana bu soatiga 5 kilovat chiqarib beradi, to'g'rimi? Shunday, soatiga 5 kilovatda. Soatiga 5 kilovat chiqarib beradi. Ya'ni kunduzi ham tok oladi, ham tokni yetkazib beradi va zaxira ham qila oladi. To'g'rimi? Kechqurunga. Endi hozir odamlar shubhalanayotgan narsasi, deylik, kunduzi mayli kechqurun uchguncha 5 kilovatdan foydalandi deydi. Endi kechasi quyosh bo'lib, nur ham bo'lmaydi. Kechqurunda tok tugab qolmaydimi, zaxira toki degan savol kelyapti. Hozir aholilar ham ko'p savollar men o'zimga murojaat qilish boshladi. Ko'pchiligi so'raydigan savollari havo bulut bo'lganda, qor yoqqanda, yomg'ir yoqqanda tabiiy sharoitlarni albatta so'rab savol bilan chiqyapti. Ya'ni bizda quyosh chiqishidan to kun botgunga qadar bu akkumulyator batareyalarini zaryadlaydi. To'liq zaryadlab boradi. Bunda ham zaryadlab beradi, ham shu xonadon uchun kerakli soatiga 5 kilovat elektr energiyani ishlab chiqarib bera oladi bemalol. Kechqurun mana quyosh botgandan keyin akkumulyator batareyasi, ya'ni 8 soatdan 24 soatgacha bo'lgan akkumulyator batareyalarimiz bor, ya'ni xonadonni o'sha talabiga qarab turib biz akkumulyator batareyalarini sonini hisobga olib o'rnatib beryapmiz. O'sha 24 soatgacha bizda elektr energiyani uzluksiz ta'minlab berish imkoniyatiga ega bo'ladi. Mashalloh. Shu asosiy savolimiz. Endi keyingi savolimiz, quyosh panellarini o'rnatgandan keyin qancha vaqtda foydaga kirsa bo'ladi deyapti. Uni o'zi biznes tomonidan o'ylayapti-da biz o'zbeklar. Shuni qancha vaqt ichida o'sha qo'shnilarga, u bo'kimga sotib, o'sha pribilga kirsa bo'ladi deyapti. Bunga nima deysiz endi? Quyosh panellaridan endi hozir mana aytib o'tdik. Bitta qurilmani o'rnatish xonadonga masalan 5 kilovatimiz gibrid tizimi 66 million 340 ming so'mga aylanibdi.
Hozir mana shu 66 million 340 ming so'm. 66 million 340 ming so'mga tushdi mana shu qurilmamiz. Mana endi bularda foydalanishi albatta bu yil davomida bulardan foydalanish, ya'ni o'zini foydalanishi, ortiqcha energiyani davlatga chiqishini hisobga olgan holatda bu 5 yildan 11 yilgacha bo'lgan muddatda o'zini oqlash imkoniyatiga ega bo'ladi. 5 yildan 11 yilgacha albatta bu foydalanishdan kelib chiqadi. Foydalanishdan kelib chiqib, keyin o'zi privilegiyaga kirsa bo'ladi, deyapti. Shunday, ko'pchilik menga savol bilan chiqayotgani, bu o'rnatgan kundan daromad qolmoqchi. Ha, u daromad olganda qanday daromad olasiz? Ya'ni o'zingiz xonadoningizga elektr energiya birinchi o'rinda ta'minlab beryapti, ortiqcha energiyani shaharga chiqarib beradi. Tushunarli. Keyin bu hozir o'rnatilayotgan panellar o'z asosan rozetkaga 220 tok chiqarib bera oladimi? Shunday. Ya'ni bizda ikki turdagisi bor. Bu 5 kilovatligimizni bir fazali, ya'ni 220 volt to'liq elektr bilan ta'minlab beradigani bor. Keyingisi 3 fazaligimiz bor. Bularda o'rnatganimizda 220 volt doimiy tarzda, stabil tarzda u tok ishlab chiqarib beriladi. Hattoki quyosh bot ana qo'ygan holatda, chiqmagan holatda. Mana hozir kunda mana havo bulut holatda ham. Shu holatda ham to'liq elektr bilan ta'minlab bera oladi. 220 bilan ta'minlab bera oladi. Shunday asosiz. Ha, yorug'lik tushsa bo'ldi. Yorug'lik tushsa bo'ldi. Quyoshdan masalan bulut bo'lgan paytda yoki qor, yomg'ir yoqqanda ham ko'pchilik yana savol bera boshlayapti. Ustida hatto 10-15 santimetrgacha qor bo'lsa ham bu o'zini effektini beradi. Ha, hattoki qor bo'lsa ham ta'minlab bera oladi. Ishlaydi albatta. Buni biz amaliyotda sinab tekshirib ko'rdik bu narsani. Endi o'ta baland qor yoqadi, o'zi hozir mana shunaqa ukolon shaklda qilinyapti, asosan qor turmaydi. Mabodo endi unchalik bo'lmagan taqdirda qor turadigan bo'lsa, qorni bemalol olib tashlasa bo'laveradi, zarar yetmaydi, to'g'rimi? Ha, zarar yo'q. Mana bu qurilmalarni o'rnatayotganda 33 gradusdan 35 gradusgacha va undan sal yuqori holatda ham o'rnatish mumkin. Albatta bunda tabiiy sharoitlar qor, yomg'ir, do'l yog'ishi mumkin. Ana shular biz buni nisbatan qiyaroq o'rnatishimiz sababi, masalan, do'l yoqqan taqdirda ham kelayotgan og'irlik kuchini yo'qotish, ya'ni sindirish, og'irlik kuchini kamaytirish maqsadida bu o'sha usulda o'rnatiladi. Ya'ni panelimizga ta'sir etmaydi. Ta'sir etmaydi. Endi hozir xuddi shunaqa 5 kilovatli quyosh panelidan bitta odam o'rnatib, bundan 3 faza tok olmoqchi bo'lsa, qanaqa shaklda bo'ladi? Osa bo'ladimi o'zi 3 faza tok olsa? Osa bo'ladi albatta. Bunda inverterda farqi bo'ladi. Qo'yilayotgan pastdagi inverterda? Ha, u aholini o'zini iste'mol quvvatidan kelib chiqib, kimgadir 1 fazali, kimgadir 3 fazali kerak bo'ladigan bo'lsa, ular murojaat qiladi. Albatta, ularni xonadonida 3 faza bo'lishi kerak. Ya'ni 3 faza bu gibrid tizimida 3 ta fazaga ulangan holatda ishlaydi. O'zini uyida ham tokka ulangan bo'lishi kerak. 3 faza bo'lsa, masalan, korxonalarga o'rnatib beryapmiz, ularda ham 3 faza bor. Biz o'sha 3 fazani to'liq ta'minlab bera olamiz. Ha, tushunarli. Bo'ldi. Keyingisi quyosh panellardan qishda ham foydalansa bo'ladim degan savolga uchi javob berib o'tildi. Yomg'irli, qonli, qorli kunlarda ham nojoy ta'sir yo'qmi degan savolga uchi javob berib o'tildi. O'zidan ortgan elektr energiyasini kimlarga qanday sotish mumkin? Albatta bunda kimga sotish mumkin? Mana bizda maxsus shchetchiklarimiz, elektr hisoblagichlarimiz, shularni o'rnatib beramiz qo'shimcha tarzda. Sizdan chiqayotgan ortiqcha energiya davlat tarmog'i, ya'ni shahar tarmog'iga avtomatik tarzda ulanib ketiladi. Davlatga sotsangiz ham bo'ladi. Ya'ni ularda elektrisit bilan shartnoma asosida bu narsa amalga oshiriladi. Hozir bir kishi odam savol berdi. Misol, o'zidan ortgan elektr energiyani davlatga sotsa, davlat buni kilovatini 1000 so'mdan sotib oladi. Hozir aholiga 290 so'mdan berilayotganda 290 so'm atrofida. Uni davlat o'zi belgilab beradi. Ya'ni qaysi tarifda, qaysi ko'rinishda olishi. Elektrisit bilan bog'lanadi keyin bo'yicha. Shunday. Tushunarli. Quyosh panellaridan qandaydir ziyon tomoni ham bormi? O'zidan bir ziyon, odamga zararli narsa ishlab chiqarmaydimi bu narsa? Ha, ko'pchiligi so'rayapti, radiatsiya tarqatadimi o'zidan? Ya'ni aholiga, mana yashash atrofidagi nima deydi, insonlarga ta'siri bormi degan savollar beriladi. Yo'q, buni ta'siri yo'q. Faqatgina bu quyoshdan energiya olib, sizga elektr energiya ishlab chiqarib bera oladi. Hech qanday ta'sir yo'q buni. Xo'p, keyin xavfsizlik jihatidan qanday? Bundan o'zidan qisqa tutashuv bo'lib, qandaydir portlashlar kuzatilmaydimi degan savollar keldi. Yo'q, bu yerda bitta panelimiz bir donasi 50 volt ishlab chiqarib beradi. Mana 540 amperlik, 540 vatlik. 540 vatlik. Ya'ni 13,5 amper bo'ladi. Bularda qisqa tutashuv bo'lmaydi. O'zida maxsus saqlagichlari bor har bittasida, ya'ni u shunday kamchilik muammo bo'lgan vaqtida avtomatik tarzda uziladi. Himoya reliklari bor, ya'ni inverterlarda ham xuddi shunday narsa.
qanday nagruzka bo'ladigan bo'lsa, yuklama tushadigan bo'lsa, albatta ochiqcha yuklamada bu o'zini-o'zi o'chirish xususiyatiga ega. O'zini-o'zi o'chiradi, hech qanaqa kuyish, zararli holat kuzatilmaydi. Yong'in xavfsizlik jihatidan ham albatta talablarga to'liq javob beradi. Ya'ni biz o'rnatayotgan kabellarimiz ham izolyatsiya qarshiligi juda ham mustahkam holatda. Shu kabel haqida ham aytib o'tsangiz, misol 5-6 yildan keyin bu kabel chirib anaqa bo'lib ketib qolmaydimi? Birak holatga kelib qolmaydi. Ya'ni biz mana hozir servis xizmatini aytib o'tdik. Ya'ni birinchi panellarimizga 25 yil kafolat bergan bo'lsak, inverterlarga 10 yil, akkumulyator batareyalarga 7 yildan 10 yilgacha. Keyin bizda tekin servisimiz, ya'ni korxona tomonidan, bizning firmamiz tomonidan texnik xizmat ko'rsatish, barcha servis xizmatlarini ko'rsatish bepul va bu kabellar har yil davomida, yoki fasl davomida bu nazoratimizda turadi albatta. Ha, uje sizlar o'z tekshirib turasizlar. Ha, bu ma'lum bir muddat o'tgandan keyin kabellarning sifati, mana izolyatsiya qarshiligi sifati pasayish kuzatiladigan bo'lsa, albatta biz kabellar hammasini yangilab qaytadan o'rnatib beramiz. Ya'ni aholiga sifatli xizmat ko'rsatish kerak bo'ladi bizda. Tushunarli. Keyingi savolimiz to'lovlar qanday shaklda amalga oshiriladi debdi. Ya'ni misol 5 kilovat o'rnatmoqchi bo'lsa, misol 65 million dedingizmi, qancha dedingiz? 66 million. 66 million so'm. Shundan qanchadir qaysi necha foizini berilsa, uje sizlar zakaz qabul qilasizlar. Bu masalada ko'pchilik murojaat qildi. Hozirgi kunda ham mana hozir Farg'ona viloyatidan ko'pchilik, mana Sindamakan viloyatlaridan ham bu savollar bizga berildi. Biz o'sha xonadon egasini iste'mol quvvatidan kelib chiqib, ularga kimgadir 5 kilovat, kimgadir 3 kilovatlik tavsiya qilamiz. Albatta ularni o'rganib chiqib turib, keyin biz ularni pasportiga shartnoma tuzib beramiz. Ya'ni bizda shartnoma chiqarib beramiz. Bizdan shartnoma oladi va o'sha shartnoma asosida bankka murojaat qiladi. Ya'ni qancha kredit olishi, masalan, ko'pchilikda savol beryapti, menda 3 million yoki 10 million, 30 million pulim bor, qolganini qanday olsam bo'ladi? Uni bank bilan kelishilgan holatda albatta amalga oshiradi. Endi naqd pulga olmoqchi bo'lsa, qancha foizini oldindan bersa, sizlar necha kunda o'rnatib ketasizlar degan savolchi. Ha, un ko'pchilik savol beradi. Bu narsani biz bemalol o'zimiz kelishib, gaplashib o'rnatib beramiz. Ha, uni telefon qilishadi bu bo'yicha savollar. Ha, rahbariyatimiz bor, ya'ni sotuv bo'limi bor bizda. Ular kelishadi, o'sha mahsulotga bir qismini o'tkazib beradi. Biz albatta kelib o'rnatib, ishni bitirgandan keyin ham to'liq summani olib chiqib kelsak bo'ladi. Xo'p, keyingi savolimiz panellarni qancha tok ishlab chiqarayotganini va sarflanayotganini qanday nazorat qilsa bo'ladi? Ha, bunda biz panellarni qancha tok ishlab chiqarayotganini hozir biz montaj jarayonida turibmiz. Hali to'liq ishga tushirish vaqti bor azroq. To'liq biz panellarda inverterlarga o'rnatib, hammasini texnika xavfsizlik qoidalariga amal qilgan holatda hammasini joylashtirib bo'lganimizdan keyin bu yerda paneldan chiqayotgan toklar hammasi inverterda o'zini maxsus ekrani bor. Ana shu ekranda ko'rsatib turadi, necha volt beryapti, qanday tizimda, qaysi holatda ishlayotgani. Ekranda hammasi ko'rsatib turadi. O'tganga videomizda ham xuddi shu narsani ko'rsatib o'tdik. Ya'ni quyoshdan olayotgan energiya qancha bo'lyapti, shahardan qancha, akkumulyator batareyadan necha volt beryapti, hammasini ko'rsatib o'tganmiz. Mana shuni yana bir safar ham ko'rsatib tushuntirib beramiz. Mashalloh. Endi o'zimiz savolim bu xalqimizdan kelgan savolimiz. Nimaga bu quyosh panellar bunchalik qimmat? Bizi xalqimiz uchun bir arzonlatishni o'ylab ko'rmadinglarmi? To'g'ri savol bu. Albatta, bizda hozirgi kunda hamma mahsulotlarimiz import mahsulotlar hisoblanadi, chet davlatdan kirib keladi. Asosiy panellardan Xitoy Xalq Respublikasi tomonidan yetkazib beriladi. Biz uni chet eldan sotib olayotganimiz uchun ular valyutada kirib keladi bizga. Shuning uchun tan narxi yo'l kira, bu yerda rastam bo'shga degan narsalar bor. Shuning uchun ya'ni bular hammasi chet davlatdan kirib kelayotgani uchun ularni nima deydi, valyuta hisobida qimmat kirib keladi. Keyin bizda hozir mahalliylashtirish yo'q hali. Haligacha bizda mahalliy ishlab chiqaruvchilarimiz yo'q bu sohada. Nima deb o'ylaysiz, qachon bu arzonlaydi? Qachon misol deylik 4-5 million so'mga tushadi kilovati, hamma o'rnata oladigan bo'lib? U yaxshi bo'lardi. Qachonki bizda mahalliylashtirilsa, ana shunda biz milliylashtirganlik, milliy mahsulotimiz bo'lsa, shunda biz ancha arzonroq o'rnatib berish imkoniyatiga ega bo'lardik. Ya'ni o'zimizda bu narsalar ishlab chiqarilsa, keyin bu narsa arzonlaydi. Ha, xudo xolasa shunday bo'ladi. Endi shamolga qanday? Shamolga biz o'rnatganimizda birinchi o'rinda joyning tabiiy sharoitini o'rganib chiqamiz. Ya'ni shamol yo'nalishi, quyosh chiqishidan botishi, albatta birinchi o'rinda bizga eng kerakligi quyoshni chiqishidan botishi hisobga olinadi. Birinchi o'rinda. Keyingi masala bu shamol albatta.
şamolni o'rganib chiqamiz, ya'ni qaysi tomondan kuchliroq esishini hisobga olamiz va uni o'rnatishda qanday mustahkamlikka erishish kerak bo'lsa, barchasini biz qo'llaymiz. Tushunarli. Xudo xolasa 20-chi, shu oyda 20-chi kunlariga shamol generatorlari o'rnatilish rejalashtirilyapti, to'g'rimi? Biz hozir rejamizda Toshkent shahrida shamol elektr stansiyasini o'rnatish rejalashtiryapmiz. Xudo xolasa bularda yetib kelsa, albatta biz mana shunday xalqimizga videolarni tavsiyamiz. Bu videolarni albatta Vodiy Abzor sizlarga taqdim etadi. Shuning uchun kanalimizdan uzoqlashmanglar. O'ng tomonda har doim aytib o'taman, qizil podpisatsiya tugmachasi bor. Shuni bossanglar, sizlarga bundan ham foydali videolar taqdim etamiz. So'ralgan hamma savollaringizga javob berishga harakat qilamiz. Tir to'kini qayerdan kirdi chiqdisini, qancha to'k charxtan ekan, qancha to'k olayotganini qayerdan nazorat qilinadi desanglar, shu invertordan nazorat qilinar ekan. Ya'ni yuqori kuchlanish bo'lsa, masalan 5 kW oldingizmi? 5 kW'dan ko'proq narsa qo'qqisdan suqibsiz ham, bu narsa avtomatik o'zi o'char ekan. Hech qanaqa zarar tomoni yo'q ekan, kuyib qolish degan tomonlar yo'q ekan. Avtomatikki hamma narsa shu invertor orqali boshqarilar ekan. Siz portlatib yubormasangiz, spesialni o'zingiz urib yoki masalan sindirib yubormasangiz, bu narsaga zarar yetmaydi ekan. Bu aynan 20 Yo, bilmadim, chiqsangiz, chiqavering, chiqmasangiz, qolarsiz ham bo'laveradi. Hop, mana panellar o'rnatilish jarayoni. Bu yerga simlarni ulab, shu mana qaranglar, mana shu ishi. Bu yerga o'rnatiladigan stikerli narsalar bor ekan, stikerlar. Joyga kiygizib, qotirib qo'yish. Yetmaydi-ku. Zo'r yetadim. Alunda shaybalar qani? Bu hazır gibrit değil mi ya? Fakat bakalım. Ha, satsa ham bo'ladiganda na shu. Mana shu gibritda. Satsa ham bo'ladigan gibrit. Panel mashina. Dastida qolib ketdi. Ha, hozir uni bu yoqdan olamiz. Bitta tri. Mana. Mana shu yerda o'zi shinor bo'lar ekan-da. Mana shu yer to'k to'planib mana shu yerdan ketadimi endi? Hozir mana shu turishda to'k beribdi. Ha, to'k beryapti o'zi. Bu yorug'lik bo'lsa bo'ldi-da bunga, to'g'rimi? Quyosh bo'lishi shart emas. Bu yorug'likdan to'ka oladi. Quyosh nuri bo'lsa yana ham ko'proq energiya oladi, yana ham ko'proq chiqarib beradi. To'g'ri, xaritasini tagiga shunaqa 3ta narsa bo'lar ekan, kirizadigan 3ta kira bo'lar ekan. Shu orqali kabel yo'lanadi, kabel orqali bu pastki invertorga tushadi, invertor orqali xonani boshqa xonalarga, uy boshqa xonalarga tarqatilar ekan. Bu joy tekstil ekan. Shunaqa. Bu yerga Shavkat Mirziyoyev kelar ekan endi. Xudo xolasa ertaga. Hozircha menga. Bunga, ha, kabel bituvchini berib yuborasizlar, men ham. Keyincha bir yo'la. Ana arqani tortib sodiq, sod qana. Asal. Bu kabelni ichida tutib ko'rasan, ha. Yag'ona tortsin dog'i. Sabr. Mana uni olasizda. Hozirgi mana kabel bor-ku, uchini birlashtirib, teng qiling. Agar 10-15 cm bu yerdan zayn taqib qo'y, patok ajralib tursin. Salom hozir. Qarasizlar. Testerda bari topshirib olsak-ku, qadar vaqt ketmasdan tezroq bitiramiz.